Assalomu alaykum, aksiz mijozlari. Xo'sh, Toshkentga rom yasab berdik. Metall yo'q deb jo'natib yuborishibdi, lekin shunday ochib qarasak, metalli bor ekan. Bilmadim o'shanga. Xo'sh, общий 10 ta deraza 10 million, ya 16 millionga bitgan. Ikki qavat oyna germetika bo'lgan, 100% metalli bor. Agar razmerlari to'g'ri kelib qolsa, mana adashmasam 140 ga 160. Shunaqadan 8 ta, ikkitasi 2 metrga, xo'sh, 2 metrga 180 ekan, ha, adashmasam shunaqa razmerlar. Kimga tushadigan bo'lsa, aytsalaring, arzon qilib beramiz. Donasi 800 mingdan qilib beramiz.